Bayroq topish. Ikkinchi qism. Yettinchi marta gapirdim. Boshqa personajlar bilan. Просто bayroq topaman o'shanga. Sani miyangga ishonaman, topaman. To'xta faqat. Germaniya. Germaniya. Quriladi. Ispaniya. Bor. Bir uramiz. Bir. Polsha, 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 Polsha. Qanaqa tren Vyetnammi? Yo, tushunmadim manimcha. Aa! Nima edi? Zimbabve. Afrika Nima? Zimbabve. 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 Kylian Mbappe demadi ya. Topay mana. Hey, uringlar. Slovakiya. Albaniya. Ye, topildim. Kechirasiz, kechirasiz. Albaniya. Albaniya bu.